Sungerlerde aholini sifatli ve uzluksuz elektr energiyası bilan ta'minlash, qishloq joylarda kommunal xizmatlar sifatini, jumladan elektr energiyasi ta'minotini yaxshilashga alohida e'tibor qaratilmoqda. Bu ise odamlarning ertangi kunga bo'lgan ishonchining ortishiga xizmat qilmoqda. Navoiy hududi elektr tarmoqlari korxonasi aksionerlik jamiyati misolida o'tgan 2021-yilda viloyatimizda amalga oshirilayotgan ishlarni sarhisob etadigan bo'lsak, jami 13000 kilometrdan ortiq elektr uzatish tarmoqlari, 3446 dona transformator punkti orqali aholi iste'molchilari, tadbirkorlik subyektlari va ijtimoiy soha obyektlariga uzluksiz elektr energiyasini yetkazib berish maqsadida qator dastur va qarorlariga muvofiq keng ko'lamli ijobiy o'zgarishlar olib borilmoqda. Navoiy hududi elektr tarmoqlari aksionerlik jamiyati korxonasi balansida bugun kunda 13000 kilometr havo elektr uzatish tarmoqlari, 95 ta yuqori kuchlanishli podstansiya hamda 3446 ta transformator punktlaridan iborat. Viloyatimizdagi 254 ming iste'molchiga elektr energiya bugun kunda yetkazib berilmoqda. 2021-yil mobaynida qilgan ishlarimiz salmoqli albatta deb faxr bilan aytib bilamiz, chunki mana shu modernizatsiya ishlari olib borildi, mukammal ta'mirlash ishlari olib borildi tarmoqlarimizda. Raqamlarga murojaat qiladigan bo'lsak, 2021-yil mobaynida 1000 kilometrga yaqin tarmoq, 210 dona transformator punkti, bundan tashqari 1350 dan ziyod transformator punktlari hamda 3000 kilometrga yaqin havo tarmoqlarida mukammal joriy ta'mirlashlar olib borildi. Bundan tashqari yuqori kuchlanishli podstansiyalarimizda ham ishlar olib bordi. Xususan, Navbahor tumanida joylashgan 135 ga 10 kilovatli Yangqo'rg'on podstansiyamiz bor. Ushbu podstansiya Karmana, Navbahor, Konyumex, qolaversa Nurota tumanlarini elektr energiya bilan ta'minlaydi. Ushbu podstansiya punktidagi 16000 kV bo'lgan transformatorni 25000 kV bo'lgan transformatorga almashtirdik. Bu albatta mana shu olis hududlargacha bo'lgan Nurota hududi olis hudud hisoblanadi. Mana shu hududimizgacha bo'lgan aholiga elektr energiya yetkazib berish sifatini oshirish maqsadida bo'ldi albatta. Birgina Navbahor tumanida 2021-yil mobaynida iste'molchilarni uzluksiz va sifatli elektr energiyasi bilan ta'minlash maqsadida 118.1 km 04 va 10 kilovoltli havo elektr uzatish tarmog'i, 32 dona transformator punktlari modernizatsiya va rekonstruksiya qilindi. Shuningdek, 158.8 km tarmoq, 38 ta transformator punktlarida mukammal ta'mirlash ishlari va 367.8 km tarmoq, 150 dona transformator punktlarida joriy ta'mirlash ishlari olib borildi. Xususan tumandagi Yangiobod mahallasida ham aholini uzluksiz elektr energiyasi bilan ta'minlash borasida samarali ishlar amalga oshirildi. Murojaatlar o'z vaqtida ijobiy hal etilib, kuchlanishi past bo'lgan tarmoqlar yangilandi. Bundan esa mahalla ahli benihoyat mamnun. Hozirgi vaqtda mana yangi liniyalar tortib berildi. Elektr energiyaga bo'lgan talabimiz qondirildi. Yangi transformator qo'yib berildi. Qo'shimcha dastur asosida sifatli elektr energiyani yetkazib berish maqsadida Yangiobod mahallasida qo'shimcha 160 kvalik transformator o'rnatildi. 10 kilovatlik liniya 1 kilometrdan ziyodroq tortildi. 0.4 kilovatli liniyamiz 1.5 kilometrdan oshiqroq yetkazib berildi. Natijada Yangiobod mahallasida sifatli elektr energiya bilan ta'minlash erishildi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2021-yil 2-apreldagi Obod qishloq va Obod mahalla davlat dasturlarini amalga oshirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorining 2021-yil rejasiga asosan viloyatdagi ko'plab mahallalarda modernizatsiya, rekonstruksiya hamda yangitdan qurish ishlari olib borildi. Obod qishloq, Obod mahalla dasturi doirasida 986 km modernizatsiya va rekonstruksiya ishlari, 210 dona transformator punkti modernizatsiya va rekonstruksiya qilindi. 2022-yilda ham Obod qishloq, Obod mahalla dasturi doirasida 120 ta mahallada 1074 kilometrga yaqin elektr tarmoqlarini modernizatsiya va rekonstruksiya qilish, 250 dona transformator punktini modernizatsiya va rekonstruksiya qilish ishlarini rejalashtirganmiz. Xususan mana Karmana tumanida Obod qishloq, Obod mahalla dasturi doirasida ishlarni boshlaganmiz. Navbahor tumanida boshlaganmiz, Xatirchi tumanida boshlaganmiz. Bundan ko'zlangan maqsad aholi va yuridik iste'molchilarni uzluksiz va sifatli elektr energiya bilan ta'minlab berishdan iborat. Bu borada Karmana tumanida amalga oshirilgan ishlar misolida aytadigan bo'lsak, o'tgan 2021-yilda dastur doirasida 12 ta mahallada modernizatsiya va rekonstruksiya ishlari amalga oshirildi. Joriy yilda ham bu boradagi ishlar tumanning Nurashon mahallasida davom ettirilmoqda. O'tgan 2021-yilda Karmana tuman elektr ta'minoti korxonasi tomonidan 102 km havo elektr uzatish tarmoqlari va 25 dona qo'shimcha transformator punktlari o'rnatildi. Shular jumlasidan
2021 yılda 157 kilometr havo elektr uzatish tarmoqlari va 38 ta transformator punktlari mukammal ta'mirlash ishlari olib borildi. Shu bilan birgalikda 55 ta transformator punktlari va 185 kilometr havo elektr uzatish tarmoqlari joriy ta'mirlash ishlari olib borildi. 2022 yilga yana qo'shimcha o'ta og'ir hududlarimiz bor. Shu og'ir hududlar bo'yicha aholi iste'molchilardan tushgan murojaatlarni inobatga olib 8 ta mahallani hozir dasturga kiritganmiz. 8 ta mahalla va 34 ta qo'shimcha transformator punktlarini dasturga kiritganmiz. Yil yakunigacha 19800 ta aholi iste'molchilarining elektr energiyasi yaxshilanadi. 77 kilometr havo elektr uzatish tarmoqlari va 34 ta qo'shimcha transformator punktlari o'rnatilishi ko'zda tutilgan reja bo'yicha. Ayni paytida biz turgan hudud Jalor hududi va Nurashon mahallasi hududida turibmiz. Bu yerda aholidan tushgan iste'molchilardan murojaatlarni hisobga olib 50-48 dastur, ya'ni 22 yilda dasturda boshlang'ich ishlarda turibmiz. Bu yerda 2,5 km havo elektr uzatish tarmoqlari qurildi va bir dona qo'shimcha transformator punkt o'rnatildi. O'tgan yilda viloyatimizda nim stantsiyalar qurilishi, modernizatsiya va rekonstruksiya qilish, qolaversa temir beton tayanchlar hamda metal konstruksiyalar ishlab chiqarish borasida ham salmoqli natijalarga erishildi. Shu vaqtgacha mazkur transformator punktlarini qurish ishlari bu albatta hammasi shartnoma asosida tegishli mana shu litsenziyaga ega tashkilotlar bilan podstansiya qurilishlari olib borilardi. Bu mana shu 21 yil mobaynida bu qo'llanilsa o'zimizni kuchimiz bilan, o'zimizni mana shu mehnat xodimlarimiz bilan ushbu podstansiya qurilishlarini hozir boshlaganmiz. Hech kimga sir emas, Xatirchi tumanimizda mana shu quvvat tanqisligi paytlarida uzilishlar sodir bo'ladi. Elektr energiyaga bo'lgan talab juda yuqoriligi uchun ham bu faqat kichik sanoat zonasini elektr energiya bilan ta'minlash emas, o'z navbatida o'sha yerdagi aholi iste'molchilarini ham uzluksiz elektr energiya yetkazib berishga xizmat qiladi. Bundan tashqari, Navoiy shahrida yoshlik podstansiyasini qurilish ishlarini mana 22 yilda boshlash arafasida biz yana ikkita podstansiyamizda modernizatsiya rekonstruksiya ishlarini olib boramiz. Bugungi kunda mana shu tarmoqlarni qurishda o'zimizni temir beton tayanch ishlab chiqarish sexini yo'lga qo'ydik. Bu albatta o'zimizga mana shu tayanchlarga bo'lgan ehtiyojimizni qondirdi. Bundan tashqari metal konstruksiya ishlab chiqarish sexini yo'lga qo'ydik. Buning natijasida mana shu metal konstruksiya hamda tayanch ishlab chiqarish zavodiga qo'shimcha yana 34 ta ishchi xodim olib, ish samaradorligini oshirishga zamin bo'ldi. Viloyatda aholi soni eng ko'p bo'lgan Xatirchi tumanida ham o'tgan yil mobaynida iste'molchilarni uzluksiz va sifatli elektr energiyasi bilan ta'minlash maqsadida 183.6 km 04 10 kV havo elektr uzatish tarmog'i, 47 dona transformator punktlarida modernizatsiya, rekonstruksiya hamda yangitdan qurish ishlari amalga oshirildi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining kichik va maxsus sanoat zonalari faoliyatini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga asosan qurilayotgan markaz nim stantsiyasi ham tumanda kichik sanoatni sifatli va uzluksiz elektr energiyasi bilan ta'minlashga xizmat qiladi. Xatirchi tumanining hozir yangi qurilayotgan 110-10 kilovoltli markaz nim stantsiyasida turibmiz. Hozir biz shu korxonamizning texnik qaroriga asosan xo'jalik usulida ana shu podstansiyani quryapmiz. Ikkita 16 ming kvalik kuch transformatorni montaj qildik. Bundan tashqari zamonaviy 2 komplekt o'lik gazi o'chirgich, kuchlanish transformatori, tok transformatorlari va lineyni razvitillar suv podstansiyasini ikki tomonlama ta'minlaydigan 110 kilovoltli Xatirchi Ko'ksaroy va Xatirchi tarmoqlariga ulanishga tayyorlab qo'yilgan. Bu podstansiyamiz 24 seksiyali komplekt taqsimlash qurilmasi quriladi. Bundan keyin Xatirchi kichik sanoatini sifatli va uzluksiz elektr energiya bilan ta'minlash uchun xizmat qiladi. Bu podstansiya hozir montaj ishlari 80% ga bajarilgan. Komplekt taqsimlash qurilmasi bilan tezkor boshqaruv pulti tayyorlansa, bu podstansiyani tez orada ishga tushiramiz. Bu deganimiz O'zbekistonimizni gullab yashnashiga, Xatirchi tumanini rivojlanishiga, xodimlarni, aholini ish bilan ta'minlashga, elektr energiyani sifatli ta'minlashga juda katta xizmat qiladi. O'tgan 2021 yil mobaynida sohada amalga oshirilgan ishlar sarhisob qilinar ekan. Elektr energiyasi ta'minoti bilan bog'liq iste'molchilardan kelib tushgan murojaatlarni o'rganish va o'z vaqtida ijobiy hal etish borasidagi ishlarni ham alohida e'tirof etish joiz. Sababi aholi murojaatlari bilan ishlash tizimining to'g'ri yo'lga qo'yilishi soha rivojida muhim ahamiyat kasb etadi.
hududlarda mükemmel ta'mirlash hamda joriy ta'mirlashlar olib borilib, mana shu hududlardagi elektr energiyasiga bo'lgan ehtiyojni qondirishga harakat qilindi. Bundan tashqari mana shu viloyatimizga kelib tushgan murojaatlar 2021 yil mobaynida 2550 ga yaqin murojaat tushgan bo'lib, shundan 89% ijobiy hal qilib berildi. 2022 yil mobaynida mana shu murojaatlarni harakat qilamiz barchasini bartaraf etishga. Yuqorida olib borilgan ishlarimiz sarhisob qiladigan bo'lsak, viloyatimizga mana shu ajratilgan 133 milliard mablag'i mana shu yuqorida aytib o'tilgan ishlarimizga sarflandi. Mana 2022 yil ham inson qadrini ulug'lash va faol mahalla yili deb e'lon qilindi. Bunda ham Xudo xolasa kelgusida bu ishlarimiz bar davom etadi. Mana shu mahallalar hamda fuqarolardan tushgan murojaatlar birinchi navbatda bo'ladi. Mana yanvar oyini boshlanish kunlaridan boshlab murojaatlar bilan ishlash qattiq yo'lga qo'yganmiz. Barcha mana shu tushgan murojaatlarni hammasini tahlil qilib, joyida borib, mana shuni ijobiy hal qilish bo'yicha barcha chora-tadbirlarni amalga oshirmoqdamiz. Bundan tashqari, mana shu 2022 yil mobaynida 1000 kilometrga yaqin tarmoqda hamda 210 dona transformator punktida modernizatsiya rekonstruksiya ishlari olib borilishi rejalashtirilgan, bitta yangi podstansiya qurilishi hamda ikkita podstansiyada modernizatsiya rekonstruksiya ishlari olib borilishini reja qilib olganmiz. Va albatta mana shu aholiga uzluksiz elektr energiya yetkazib berish hamda mana shu aholini bo'lgan elektr energiyasiga talabini qondirishga katta zamin bo'ladi desam mubolag'a bo'lmaydi. Energetika iqtisodiyot tarmoqlarini rivojlantirishda muhim manbalardan biri hisoblanadi. Albatta, tizimdagi bu kabi amaliy ishlar o'z navbatda viloyatimizning olis hududlari aholisi ishlab chiqarish quvvatlariga elektr energiyasini bir maromda yetkazib berishga xizmat qiladi. Timur Boybekov, Bahodir Shodiyev, O'zbekiston Informa Turk telekanali uchun Navoiydan tayyorlandi.